Azizlar, xudo xolasa tovarimizda o'tamiz. Xudo xolasa materiallarimizga ham obzorini ko'ringlar, maza qilib, xudo xolasa yangiliklardan o'zinglar Janze degan tovarlarimizni bilasizlar. Qora rassetkasi qolganligi uchun keyin kupra variantlarimiz bor. Kupra bomboqlarimizni bilasizlar. 17,5 dan sotganmiz bo'ladi. Xudo xolasa to'ychilar o'zi yaxshi biladi buni. Endi 1.60 bo'ladi. Shu yerda qolgan rasvetkalari bularimizni 10 ming so'mga tushirib qo'yamiz. 10 ming so'mdan tanlab olasizlar. Janzelarda 12,5, bularda 17,5 sotganmiz. Hozir tekkiz 10 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Endi mana shu yerdan boshlaymiz. Paplinlarimizni hammasi mana shu tarafdagi silillar ham, Istanbullarimiz ham hammasi 10 ming so'mdan. Endi tanlab olasiz 10 ming so'mdan. Har xil vibrlari bor. Tigirovka deydiganlarga yana tigirovka variantlarimiz ham bor. Xohlaganingizni tanlang mana shu qatordan 10 ming so'mdan. Yana 10 ming so'm qatori shu bo'ladi. Qarang, materiali ham azlaka hammasi xibi bo'ladi. Yana silimi bo'ladi. Xudo xolasa sochiqchalari bilan. Yana bemalol kelaverasizlar. Bularda 12,5 ming, 15 ming sotgan tovarlarimiz. Yana buni qarang, kupralarimiz o'zimiz 17,5 mingdan sotganmiz shu kupralarni. 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Yana 10 ming so'mdan azizlar. Kelaverasizlar bemalol, har xil rasvetkalari bor. Tanlab olib ketaverasizlar. Yana 10 mingdan tanlaganmiz. Mana qarang. Anorlarimiz bor, ana trenddagi xudo xolasa 10 ming so'mdan qilyapmiz. Yana однотонный variantlarimiz bor, paplinlarimiz yana 180 lik bo'ladi. 10 ming so'mdan azizlar. Shifonlarimizni ichlariga hamma variantlari bor. Yana ranglarini bemalol tanlab olib ketaverasizlar. O'zingizlarga kerakli ranglari, oppoq svetlari ham bor. Yana bemalol kelaverasizlar, mana shu yerda tanlagan narsangiz 10 ming so'mdan. Yana Prado izmirlarimiz ham bor. Yana koroshkali Prado izmirlarimiz kelgan, har xil svetlar. Bular ham 10 ming so'm. Yana yana 1.60 lik bo'ladi. Azizlar, bemalol kelaverasizlar. Endi orqa tarafimizga o'tamiz. Yana yana shifonlarimiz bor, qoshli variantlari xudo xolasa. Qoshli variantlarini 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qolgan shifonlarimiz, yana gullilari, xudo xolasa tigirovkalilari u 7,5 ming so'm, 2 metri 15 ming so'mdan bo'ladi azizlar. Bemalol kelaverasizlar. Bu yerda vaku vibra ko'p. 30 xil, 40 xil bor vibralarda. Alyonkalarimiz bor 15 ming so'mdan. Mana alyonkalar tanlab olaverasizlar. Har xil variantlaridan bor. 15 mingdan alyonkalarimiz, shifonlarimiz 7,5 ming so'mdan bo'ladi. Va xolasa tanlab olib ketaverasizlar. 35 ming so'mdan sotilgan bomboqlar. Yozgi bomboqlarimiz endi 25 ming so'mdan sizlar uchun. Azizlar, ina. Skidka shunday bor. 25 ming so'm. Kelaverasizlar. Bomboqni originali bo'ladi. Ina. Original bomboq. Olasiz anor gullilaridan kelgan. Ina. Bemalol kelaverasizlar. Ina atir gullilari ham bor. Xudo xolasa tanlab olib ketasiz 25 ming so'm. Boy xonimlarimiz kelgan. Qoshli variantlari, qoshlari Swarovski to'kilmaydigan xilidan. Ina orqasi qora original varianti yana 1.60 bo'ladi. Azizlar 25 ming so'm. 25 ming so'mdan. Bemalol kelaverasizlar. Yana bomboq gul bosilgan paplinlarimiz bo'ladi, o'yin bo'ladi, qoshli xilidan 15 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ina qoshli variantlari, qoshlari dim zo'r bosilgan. Yana kelaverasizlar bemalol. Tanlab olib ketasiz 15 ming so'm. Endi bu yerda arabikalarimiz, do'yillarimiz bor. Do'yillarni 12,5 ming so'mdan qilib beryapmiz, azizlar. Ina 15 ming, 17,5 ming sotganmiz do'yillar. 12,5 ming so'm. Tanlab oling, 12,5 ming so'mdan shu yerda vibrlari bor. Ana shu o'lchayotgan tovarlarimiz hammasi 12,5 ming so'mdan. Ina 2,5 ming so'mdan tanlab olasizlar vibrlarini. Xudo xolasa, immunniy yirik gullilarimiz bor, do'yillarimizni 15 ming so'mdan qilib beryapmiz azizlar. Mana 15 ming so'mdan do'yillarni yiri-yiri gullilarni qilib beryapmiz azizlar. Xudo xolasa tanlab olaverasizlar. Imunni mayda gullilarimizdan kelgan yangiliklar. Ena xudo xolasa bo'ladi 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Original do'yim bo'ladi. Ena, ena 1.60 lik do'yillarimiz 20 ming so'mdan. Ena mayda gullilari. Materiali ham zo'r, xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Har xil vibrlaridan bor. Ena 20 ming so'mdan dim chiroylari bor. Azizlar kelaverasizlar. Endi bu tarafimizda Qani qaysidan o'lchal ayting. Arabikalarimizni 20 mingdan sotayotgandik. 17,5 ming so'mga tashlab qo'ydik azizlar. 17,5 ming so'm. Vibrlari bor 2 metr 35 ming so'mdan qilib beryapmiz. Arabikalarimizni bular hozirgi trenddagi variantlari, xudo xolasa. Bemalol kelaverasizlar 2 metr 35 ming so'mdan. Arabikalarda zo'rlari kelgan, original xilidan bo'ladi azizlar. Ena bemalol kelavering. Tanlab olib ketaverasiz vibrlarni. Bu yerda ko'pralarimiz bor. Ko'pralarimizni 12,5 mingga tashladik. Ena 12,5 ming so'mdan kupra. Shoyi variantlaridan bo'ladi azizlar. Bemalol kelaverasizlar. 2 metr 25 ming so'm. Bu yerda endi ipaklarimiz, yevro ipaklar bor, xudo xolasa. G'ijim bo'lmaydi, 30 bosmaysiz. Bemalol kelaverasizlar. 35 ming so'm. Ena 35 ming so'mdan azizlar. Saylab olib ketasiz, vibrlari bor, yumshoqqina, salqingina, muzdekkina bo'ladi. Ena 35 ming so'mdan. 35 mi? 35. Boy xonimlarimizdan kelgan xudo xolasa. Boy Ena xonimlar-chi? orqasi original 35 ming so'mdan Swarovski qoshli yakka gullilarimizdan bor mana. Mon qarang matosini xudo xolasa, qoshlari ham to'kilib qolmaydigan variantidan bo'ladi. Azizlar bemalol kelaverasizlar. Endi konditsioner shoyilarimiz 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Har xil variantlaridan bor. Ena bemalol kelaverasizlar. 20 ming so'mdan. Vibrlari keldi azizlar. Ena har xil vibrlaridan bor. Yangiliklari xudo xolasa. Ena hali ochib ham ketganimiz yo'q. Xudo xolasa ana 17,5 20 ming so'mdan qilib beryapmiz konditsioner shoylarimizni kechirasizlar. Tanlab olaveramiz. Markizalarimiz mana. Markizalarimiz 17,5 ming so'mdan 2 metr 35 bo'ladi azizlar. Endi 1.70 li markizalar. Bu yerda floriyalarimiz 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Yine tanlab olasiz. Muslim tovari ana. Yine tovari muslim xudo xolasa. Ana vibrlari xudo xolasa saylab olib ketaverasizlar. 10 ming so'mdan azizlar. 9 etaj yangilik qilishdan to'xtamaydi xudo xolasa. Katta ayollarimiz uchun ina ko'ylaklarimiz, tepa pastlarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Vibrlari zo'r materiali Leon tovardan bo'ladi. Bularimizni razmerlari bemalol tushaveradi 48, 46, 50 razmergacha bemalol izlab kelaverasizlar. Bularni 65 ming so'mdan tepa past qilib beryapmiz. Ina xudo xolasa har xillaridan bor. 65 ming so'mdan kelaverasizlar. Endi buni yonboshida naqlilari bor, iplilari. Bularimiz tepa pastlarni 55 ming so'mdan qilib beryapmiz azizlar. Bemalol kelaverasizlar, vibrlarimiz ko'p, ina ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Inadan xushro'y bo'ladi. Tanlab olib ketaverasizlar. Bu nima chiqmayapti? Ina. Ashtaqa bo'ladi. Ana ko'raverasizlar 55 ming so'mdan tepa pastlari, bellarida, ina belbog'lari bilan xudo xolasa, dim chiroyli narsa bo'ladi. Azizlar kelaverasizlar. Azizlar yozgi til qiladi, yangi variantlari yetib keldi xudo xolasa, yana dim chiroylaridan kelgan. Har xil rasvetkalaridan bor. Tanlab olaverasizlar, yana 1.20 bo'ladi. Ichina vibrlarni qarang, dim chiroy. Narxlari 65 ming so'mdan, ina tigirovka variantlari, gulli variantlari bor onajon, bularimiz 80 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qoshlari ham og'ir-og'ir, dim chiroy, Swarovski bosilgan brilliant qoshlardan bo'ladi. Ina. Gullarning ustiga ham bosilgan qoshlari hatto. Bemalol kelaverasizlar. Har xil variantlaridan bor. Imunning tigirovka va mayda gulli variantlaridan. Bular 65 ming so'mdan, gulli variantlari 80 ming so'mdan bo'ladi yozgi tilqilarimiz azizlar. Endi bu tarafimizda yozgi bomboqlarimiz koreyskiy variantlaridan xudo xolasa kelaverasizlar. Har xil variantlari, har xil vibrlaridan bor. Ina 45 ming so'mdan qilib beryapmiz. Tigirovkalari ham bor. Ina. Dim xushro'y. Xudo xolasa 45 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Garoshka velvetlarimizdan bor bularimizni. Ina dim xushro'y chalvor, yubka, kofta hammasiga ketaveradigan xilidan bo'ladi. 12,5 ming so'mdan oq, qora variantlari bor. Saylab olib ketaverasizlar. Ina o'qituvchilarga koftalar ham, o'quvchilarga ham dim xushro'y chiqadi. Bemalol kelaverasizlar, yubkalari bilan chiroyli qilib kiyib yuraverasizlar. 10 ming so'mdan однотонный barbilarimiz cho'ziladigan variantidan strechli qilib bo'ladi. Ina bemalol kelib saylab olib ketaverasizlar azizlar. Bular shifonlarni ichiga ham dim zo'r. 12. Kelishi ham zo'r. Ina ranglari bor, bemalol tanlab olib ketaverasizlar. Bir 15 xil, 20 xil rangidan bor. Azizlar kelaverasizlar. Lapshalarimiz velvet tovar bo'ladi, xudo xolasa. Rezinkali cho'ziladigan xili bo'ladi. Ina 17,5 ming so'm bo'ladi. 7,5 ming, 2 metri 15 ming so'm bo'ladi azizlar. Bemalol kelaverasizlar. Rozeviy yashil variantlaridan bor. Endi tilqilarga bu yoqqa naturalkaga o'tamiz. 80 ming so'mdan sotgan naturalkalarimiz brilliant qoshlar bilan baxtli ayol bo'ladi. Ina xush ro'ylari bor. Gullarni qarang, yaltirab turibdi quyoshda. Xudo xolasa do'nadigan variantlaridan endi sizlarga 65 ming so'mdan qilib beramiz. Ina bemalol kelaverasizlar. 65 ming so'mdan har xil variantlaridan bor buni. Saylab olib ketaverasiz, qarang. Yonishini qarang, har xil to'lanadigan variantlar. Qoshlari brilliant qosh, Swarovski bosilgan, hech vaj bo'lmaydigan xilidan. Bulutli do'nib turadigan original naturalkaga bosilgan bo'ladi. Bir-birlarini tanlab olib ketaverasiz. Yozgi bomboqlarimizni tomir variantidan bor. Bularni 55 sotayotgandik. Ikki variantimiz qoldi, ikki xil rasvetkasi. Shuning uchun 45 ming so'mdan qilib tugatishga berib yuboryapmiz azizlar. Bemalol kelaverasizlar. Sho'lqlarimiz 15 ming so'mdan edi, bilasizlar. 12,5 ming so'mga tushdi sho'lqlar. Ena bo'lmasa. 12,5 ming so'm. Azizlar, bemalol kelaverasizlar. 10 ming so'm. Ana saylab olib ketasiz. 12,5 ming so'mdan har xil variantlaridan bor. Ro'mollarga, hijob ko'ylaklarga dim zo'r xilidan xudo xolasa kelib saylab olib ketasiz. Yana 12,5 ming so'mga ham tushirdik sho'plar. Geraylarimiz qoshli to'ychilarga orqasi qora, oldi yana qoshlari Swarovski bo'ladi, to'kilmaydigan xilidan. Bularni 20 ming so'm, oxiri 17,5 mingdan sotayotgandik. Skidkasilar uchun 12,5 ming so'mdan. Ina 12,5 ming so'm qoshli geraylarimiz. Ina birbirlari saylab olib keta olasizlar. Shoyi kuyovlarga shoyi variantlaridan. Xudo xolasa to'ychilar bemalol kelaverasizlar. Hamyon boqib qo'ydik. 12,5 ming so'mdan. Floriya muslimlarimizni aytamiz. 10 ming so'mdan eni 1.60 lik bo'ladi. Ena tigirovka varianti ham kelgan. 10 ming so'm. Floriyalarimiz. Enadan xushro'y. Azizlar bemalol kelaverasizlar. 10 ming so'mdan Floriya tovarlarimiz kelgan. Har xil variantlari. Bu yerda ina Prasinapada deganlikda dim xushro'y variantlari, materiali zo'r. Bularimizni 7,5 ming so'mdan beryapmiz anajon. Zo'r narsa. Maza qilib yumshoq qilib. Muzdekina bo'ladi. Har xil variantlari bor. Azizlar 7,5 ming so'm. Ena 1.80 lik bo'ladi. Ena. Kelaverasizlar. Prasinapada deganlik takalari bilan hammasini komplekt chiroyli qilib qo'yasiz hojana. Maza qilib dam oladigan bo'ladi. Necha so'mmi? Yotsangiz uxlaydigan taka chiqadi. Ena. Kelaverasizlar. Leonlarimiz bor, yana 1.60 lik leonlarimizni variantlari, yana bibirlari bor har xilidan 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bu tarafga ko'ring. Yana ranglarini tanlab olasiz. Ranglari bor, qorasi, elektr korishniy variantlari hammasidan 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Endi bu yerda leonlarimiz bor, gulli leonlarimiz. Azizlar, bularni 20 ming so'mga tushirib qo'ydik. Bemalol kelaverasizlar, bu yerda har xillari bor, yirik gullilari, bu mayda gullilardan qilib beramiz. Endi kelaverasizlar, xudo xohlasa, tovar do'konimizda shuning yangiliklar sizlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni kutamiz.